Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 19-sentyabrdagi qarori bilan aholining barcha qatlamlarini favqulodda vaziyatlarda harakat qilishga va fuqaro muhofazasi sohasida tayyorlash tartibi to'g'risida nizom talablari asosida Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hayot faoliyati xavfsizligi o'quv markazi tomonidan korxona, muassasa va tashkilot rahbarlari hamda mas'ul xodimlari uchun malaka oshirish va qayta tayyorlash kurslari tashkil etildi. Hozir shu haqda. O'quv markazining 2021 o'quv yili uchun tinglovchilarini jamlash rejasiga asosan viloyat maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi boshqarmalariga qarashli muassasalar rahbarlari, shahar va tuman favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday vaziyatlarda harakat qilish davlat quyi tizimiga kiruvchi xizmatlar rahbarlari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari raislari hamda fuqaro muhofazasi tuzilmalari komandirlaridan iborat 1331 nafar tinglovchilarning malakasi oshirildi. Mashg'ulotlar nazariy va amaliy bosqichlarda tashkil etilib, tinglovchilarga favqulodda vaziyatlarning turlari, korxona, muassasa va tashkilotlarning favqulodda vaziyatlarga tayyorgarligi, har bir favqulodda vaziyatlarning o'ziga xos jihatlari hamda ularning oldini olish tartibi to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Buni umumiy havo hajmi 608 litr. Zarur hollarda markaz xodimlari tomonidan ko'chma o'quv kurslari tashkil etilib, uzoq va chekka hududlarda joylashgan tashkilot xodimlari ham hayot faoliyati xavfsizligi yo'nalishida tayyorgarlikdan o'tkazildi. Bu kabi tadbirlar tashkilot rahbarlarining o'z faoliyatida favqulodda vaziyatlarning oldini olishda mas'uliyatini oshirishda muhim rol o'ynaydi.